Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahodir Oyunda Group jamoasimi? Ha, to'g'ri tushdingiz. Eshitaman, aka. Nomeringizni Instagramdan oldim. Menga москитный сетка kerak edi. Qanaqalar bor? Aka, qarang, tashqaridan qo'yiladigani bor, съёмный degani 150 000 so'mdan. Aka, bu bo'lmaydi. Teshik qolib ketadi tashqarida. Bo'lmasam, aka, ichkaridan tiqib qo'yiladigani bor. Tashqaridan teshilmaydi, shamolda uchib ketmaydi, chiroyli turadi. 250 000 so'm turadi faqat, aka. Aka, bu ham bo'lmaydi. Romlar настройка si buziladi. Сетка olinganda rom shu teshiladigan bo'lib qoladi lekin. Aka, bo'lmasamchi, qarang, suriladigani bor сетка ni. Rosa zo'r, garantiyasi 1 yil beryapmiz. Как раз hozir скидка da 420 000 so'm qilib beryapmiz. Ochib yopishga juda ham удобный. Rosa qulay lekin, aka, o'shanisi. Bu ham bo'lmaydi, aka. Juda qimmat, arzonroq yo'qmi? Ha, bo'ldi, aka. Bor. Siz uchun как раз siz bopi bor. 25 000 so'mdan. Tashqaridan teshilmaydi, romingiz настройка si buzilmaydi. Arzon, cho'mchakbop. Bo'ladimi shunaqasi? Bo'lar ekan, bo'lar. Kelib qo'yib bering. Bo'ldi, aka. Bugundan qolmaydi, aka, xudo xohlasa qo'yib beramiz.